Avvalgi dasturlarimiz orqali poytaxt ko'chalaridagi yo'l belgilarining xato o'rnatilgani, o'sha xatolar yillar davomida mas'ullar tomonidan to'g'rilanmayotgani haqida reportajni e'tiboringizga havola etgan edik. Qizig'i shundaki, aksariyat hollarda aynan mana shu yo'l belgilari tufayli adashib qolgan haydovchi javobgarlikka tortiladi. Ammo yo'l belgilarini noto'g'ri o'rnatgan mas'ullar har doimgidek suvdan quruq chiqishadi. Hamkasbimiz Nodirbek Shamsiddin xato o'rnatilgan yo'l belgilari va ularning sabablarini o'rganishga hamda mazkur masalada yana bir bor mutaxassisning fikrini bilishga harakat qildi. Ijodiy guruhimiz bilan poytaxtda yo'l transport hodisasi eng ko'p sodir etiladigan hududlardan biri bo'lgan Chilonzor metro bekati atrofidagi holatni o'rganishga harakat qildik. Metro yonida yer osti o'tish yo'li mavjud bo'lsa-da, aksariyat yurtdoshlarimiz qoidani buzib, piyodalar o'tishi mumkin bo'lmagan joydan harakatlanayaptilar. Mutaxassisning fikricha, bunday holatda jarima sonini ko'paytirish bilan fuqarolarni yo'l harakati qoidalariga o'rgatish biroz qiyin kechadi. Shu belgi bor joyda o'tish mumkin emas, mush go'yoki. Yo'q, unaqa emas. Bu belgini o'rnatish o'zi noto'g'ri bu yerda. Bu belgining nomi, demak, ta'qiqlovchi guruhlarga mansub, raqami 310, piyodalar harakatlanish ta'qiqlangan. Bu bunaqa bu maqsadda qo'yilmaydi. Piyodalarni yo'lni kesib o'tishi taqiqlanishi maqsadda qo'yilmaydi, o'rnatilmaydi. Bu qanaqa o'rnatiladi? Mana mana shu ko'cha qo'yib qo'ydik trotuar tomonga, shu yerda bir bino inshoot qurilyapti yoki ta'mirlanyapti. Bu yerda bu tomondan yurish xavfli, piyoda uchun xavfli. Demak, qurilish materiallari tushib ketadimi, g'ish tushib ketadimi boshqa. Yo'l bekiladi, o'raladi va shu belgi qo'yib qo'yiladi. Va ikkinchi tomon masalan ochiq turadi. Piyodalar ko'chaning narigi betiga o'tirib, harakatni o'sha trotuardanmi yoki yo'l yoqasidanmi harakatda davom ettirishlari mumkin. Endi nima seni yomon deyapman belgini? Birinchidan bu belgini har bir 5 metrga qo'shib to'g'ri keladi. Unda millionlab belgi kerak bo'ladi. Bu mantiqqa zidroq narsa-da endi. Shuning uchun aytmoqchimanki, keyin ikkinchisi piyoda o'ylab qoladi. Agar bu belgi turgan joydan o'tish mumkin bo'lmasa, demak bu belgi bo'lmagan joydan o'tish mumkin degan noto'g'ri fikr uyg'onib qolishi mumkin. Qayerdan o'tish mumkin? Demak, istalgan joydan o'tish mumkin emas. O'tish mumkin faqat 3 ta joydan. Birinchisi piyodalar o'tish joydan, shu jumladan yer osti va yer usti o'tish joylaridan. Demak, yer osti o'tish joyi, yer usti o'tish joyi bo'lganda piyodalar demak belgilanmagan joydan o'ta olmaydilar. Ikkinchisi chorrahalarda agar piyodalar o'tish joyi bo'lmasa, chorrahalarda trotuarlarning va yo'l yoqalarining chiziqlari bo'yicha va uchinchisi bizani piyodalar juda ham yaxshi ko'rishadi buni. Agar lekin shuning sharti bor. Ko'rinish masofasida piyodalar o'tish joyi yoki chorraha bo'lmasa, piyodalar to'siqsiz yoki ajratuvchi bo'laksiz yo'llarda to'g'ri burchak ostida demak yo'lni kesib o'tishlari mumkin. Suhbatdoshimiz ta'kidlagandek, qoidani buzmaslik uchun yer osti yo'ldan harakatlanish mumkin. Ammo masalaning yana bir jihati borki, mazkur yo'lak ham to'laligicha talabga javob bermaydi. Mana shu piyodalar o'tish joyida bu juda ham endi qadimda 77-yil qurilgan metro bekati. Mana shu zinalarning chetida nogironligi bo'lgan shaxslarning aravachalari va bolalar aravachalarini bemalol tushish uchun, xavfsiz uchun imkoniyat yo'q ekan. Shuni ham biz mutasaddilardan iltimos qilardik, albatta shunga sharoit yaratishga. Majbur bo'ladi, mana hozirgina ko'rdik, bitta piyoda bolalar aravachasini, demak, qatnov qismini ustidan o'tishga, obotishga majbur bo'lib qoldi. Chilonzor metro bekati atrofida to'planib qolgan chiqindilar, bu yerda palapartish tashkil qilingan savdo do'konlari-yu avtotransport vositalari egalarining qoidalarini mensimasligini chetlab o'tgan holda Yakkasaroy tumani tomonga yo'l oldik. Tumanning Mirobod tumani bilan kesishgan hududidagi chorrahada avtotransport vositalarining aylanib o'tishi uchun aylana yo'l tashkil qilingan. Mutaxassisning fikricha, mazkur aylana yo'lning ichida turgan avtomobil yo'l ochiq bo'lgan holatda aylana ichida yo'l chizig'i bo'lmaganligi uchun svetoforning qizil chirog'iga bo'ysunmasdan harakatlanishi mumkin. Qiziq shundaki, ayrim hollarda mazkur yo'l qoidasini to'g'ri bajargan haydovchilar ham jarimaga tortilishi mumkin. Chorraha bitta. Chorraha chizig'i to'g'ri bo'lgan. Buni qanaqadir bu huquqiy kuchi bormi yo'qmi shu haqida gapirdi. Yo'q. Chunki chorrahani ichiga o'rnatilgan har bir svetofor bu qo'shimcha sifatida ko'riladi va bu svetofor masalan qizil chiroqga haydovchi agar masalan hozir shu holatda to'xtamasligan bo'ladi. Chunki chorrahada harakatlanishda agar haydovchining yo'nalishida to'xtash chizig'i bo'lsa 112 raqamli yotiq chiziq yoki axborot ko'rsatuvchi guruhga mansub bo'lgan 533 raqam bilan to'xtash chizig'i belgisi o'rnatilgan bo'lsa
haydovchi har bir svetoforni har bir jihozga amal qilish kerak. Poytaxt yo'llarini diqqat bilan kuzatgan kishi ko'plab xato o'rnatilgan yo'l belgilarini kuzatishi mumkin. Biz bu mavzuni o'rganishda davom etamiz. Nodirbek Shamsiddin, Rahmatilla Qudratov, yoshlar.